Assalomu alaykum, qadrli YouTube ishqibozlari. Mana, ko'pchilik so'ragan original 7 ot kuchli Texa motobloklarimiz yetib keldi. Katta partiyada kimga nechta kerak bo'lsa bor. Xohlagan turdan Texa deysizlarmi, boshqa turdagi motobloklar оптом bazasi hisoblanadi. Birinchi qo'l mana Texa, Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan Texa motobloklari, 1 yil garantiyali Texa original motobloklari hisoblanadi. Kimga qancha kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Undan tashqari yana ko'plab motobloklarimiz ham mavjud. Bemalol cheklanmagan miqdorda kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Manzilimiz Arqbuloq bozori. Kimga nechta kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib so'rashlaringiz mumkin. Narxlarni ko'pchilik so'raydi. Narxlariga keladigan bo'lsak, супер скидка narxlarda 4 million so'mdan, atiga 4 million so'mdan qilib beramiz. Bemalol kelib cheklanmagan miqdorda xarid qilib ketishlaringiz mumkin. Layk, подписка ni bosib qo'yish esdan chiqmasin. Bu narxlar faqat bizning qadrli obunachilarimiz uchun. Layk, подписка ni bosib qo'yish esdan chiqmasin. Xo'sh, undan tashqari kimga qanday Aren motobloklari kerakmi, Texa katta motobloklari kerakmi, Rolf, hamma turidan mavjud. Bir sidra man tanishtirib o'tkazaman. Videoni faqat oxirigacha ko'ringizlar. Texa 17 ot kuchli solarkali motoblok so'rovchilar uchun Texa 17 ot kuchli solarkali 192 motorligidan ham mavjud. Atiga 8 million so'mdan kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Uni 3 xil markasi mavjud. Satellitlik, ruli kalta, ruli uzunlari ham mavjud. Ruli uzun baloniga подшипник qo'ydirilgan, yana undan tashqari balonlari широкий qilingan variantlari ham mavjud. Narxlariga keladigan bo'lsak, atiga 8 million 600 ming so'mdan kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Satellitligini so'rovchilar esa atiga 9 million 300 ming so'mdan Texa solarkali satellitli motoblok so'rovchilar uchun. Undan tashqari Vema, Rolf, Aren motobloklarimiz ham mavjud. Kimga nechta kerak bo'lsa, cheklanmagan miqdorda mavjud. Bemalol kelib layk, подписка ni bosib qo'yish esdan chiqmasin. Jonlaringiz sog' bo'lsin.